Har ikki jamoaga g'alaba juda ham zarur va o'ylaymizki, o'yin ham mana shunga monand tarzda o'tadi. Ha, Timur To'xtasinov ana to'pni qo'liga oldi va jamoalarni maydonga boshlab tushmoqda. Men boshqa kanning ismi sharaf. Olimpik bilan ochkolar farqini 4 ochkogacha yirklashtirib qo'yadi. Mabodo agar Olimpik mana shu uchrashuvda zafar qutsa, demak, So'x va murabbiylar ham alohida mana shu o'yin uchun yondashgan bo'lsa ajab emas. Ha, Olimpik jamoasi. Shunda mana Timur Kapadzening yondashuvi tanlovi deyishimiz mumkin. Olimpik yozdagi transfer davrini o'ynasini davomida tajriba to'plagan yoki tajribasini ulashgan desak, men to'g'ri bo'ladi. Mana shu mutaxassis faoliyat yuritmoqda. Men murabbiylar to'qnashuvi ham degan bo'lardim bugun. Ha, albatta. Va shuningdek, Olimpik stadionida mana shu o'zining noxush an'anasiga yakun yasashga harakat qiladi. Demak, uchrashuvga start berildi. Biz jamoalar tarkibiga menimcha to'xtalsak bo'ladi. Ha, bo'ladi. Vaziyatlar guvohiga aylanyapmiz. Har ikki jamoa ham harakat qilmoqda. Olimpik futbolchilari to'p bilan yaxshi uzatma xavfli vaziyatga kelishi mumkin. Birga bir imkoniyat, nega zarba yo'llamadi? Mana zarba va gol! Yo'lda hech qanday chizgi ham hojat yo'q, menimcha ofsayd bor edi. Biz avvalda aytib o'tdik-ku, Olimpik Olimpiya terma jamoamiz oldida Osiyo o'yinlari turibdi. Hozir mana shu hujumni ham kuzatib olamiz. Sog'diyonaning xavfli hujumiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Jarima maydonchasiga yorib berildi, yiqildi deya baholamoqda. Demak, uchrashuv bosh hakami. Hech bo'lmaganda. Yana yirik planni ko'rib olishimiz mumkin. Bu 10-chi raqamdagi Qahramonovning yiqitilishi edi, 5-chi raqamdagi. Javohir O'tamurodov zarba berib yubordi. Menimcha bahs munozaraga o'rin yo'q. Toshkentdagi muxlislari Qahramonov gol! 0 bir hisobni ochmoqda Javohir o'zi ishladi va o'zi yakunladi. Mana shunday faoliyati shu qadar yorqinki, hali murabbiylikda mana shu futbolchilik paytida qozongan o'sha obro'sidan ko'proq kim bilsin, hozir juda qiziq reaksiya berdi. Ha, endi futbolchilik ancha katta zaxirasi, lekin murabbiy sifatida ham juda yoqimli masalan o'smoqda. Akramov ham o'zini gol yozib qo'ydi. Endi raqiblar o'rtasidagi tafovut yaxshigina, yaxshi imkoniyat, zarba yo'llandi, gol! Hammasi joyida. Olimpik muvozanatni tiklamoqda. 17-chi raqamdagi Temur Mamasadiqov himoyachilarning xatosi deyishimiz mumkin, chunki himoyachi yaqin turganda, yaxshi turganda o'ziga xos nishonlash Mamasadiqovdan to'pni to'xtatsa bo'lardi himoyachi. Chamamda hozir takrorlar qadaku. Jaloliddinov to'pni qabul qilib oldi, ofsayd. Yo'q, bu safar ha tashlandi himoyachi. Bu 93-chi raqamdagi Marko Kalakovich edi. Uning xatosi va Jaloliddinovda assist bor. Ha, Kalakovich xatoga yo'l qo'ydi. Mitrovich esa qaytara olmadi. Ha, Mamasadiqov esa zarba yo'llashda adashgani yo'q. Qiziqarli kechishi kutilgan qarama-qarshilikda boshlagandik sharh mavzu avvalini. Jamoalar hozircha uyaltirib qo'yishmayapti. İşte bu. Ancha xavfli, ancha xavfli. Va hozir Olimpik futbolchisi maydonda. Umid qilamiz, u bilan hammasi joyida bo'ladi, chunki Olimpikda bir o'zgarish. Mana. Aha. Mana, mana. Hop, ortdan kontakt, kontakt bor. 30-chi raqamdagi Jaloliddinov yiqilayotgan. 15-chi raqamdagi Ishich. Ruxsat bor. Jaloliddinov tezlik oldi. Jasur! Oh, kirib ketdim ichkariga. Xo'sh, qaror qanday? Ha. Gol. Gol inobatga olinmoqda. Jasurbek Jaloliddinov tomonidan yo'llangan zarba Mitrovich tomonidan qaytarilgandi deyarli. Ammo zarba kuchi mana shu boshqacha linesmen bilan suhbat olib borayotgan mana bizda bor. Ha, ichkari. Anchagina kirib. Zo'r. Reaksiyani amalga oshirgan ekan, biroz hatto oyoqlari bilan. Dedek ko'rinadi, lekin hammasi joy. Ruxsat berildi. Boshini ko'tardi. Qahramonov! Voh! Zarba gol! 2-2
Kick, counter comeback. Zeman Zalgiris hisobi qayd etilgan deya. Mana bu uchrashuv ham gollarga boy o'tmoqda va bir taym uchun juda ham yuqori ko'rsatkich mana. To'p qanday o'tganiga e'tibor qarating. Bir futbolchi haligi o'sha yerda yustuban bo'lib pastni qo'riqlaydi, o'tkazib yubormaslik uchun. Va futbolchilar sakraydi va o'sha oraliq Demak, Sog'diyona jamoasi. Tarkib mana bu to'qnashuv. Qahramonov ham o'zi unga nisbatan qo'polliklar yetarlicha ishlatilyapti, ortiqcha hattoki hozir o'zi ham qo'pol o'ynadim. Raqibga jarohat yetkazib qo'yishi mumkin edi va ogohlantiriladi jamoa sardori. Vakovich 15-chi raqamda. Tark Ishich. Tark Ishich. Qatsiz yana bir zarba ko'rishimiz mumkin. Jaloliddinov o'ng qanot orqali ichkariga cross yoldi. Oh, chiroyli xatti-harakat, lekin qo'pollik bor edi deya baholadi bosh hakam. Mana. Ma, ha, bu 4-chi raqamdagi Abdumajidov edi. Bu tomonda esa 93-chi raqamdagi Kolakovich. Kolakovich o'tkazib yuborgan o'z jamoasini amalga oshirib beradi. Ichkariga uzatma. Ikkinchi qavatda zarba yo'llandi. Imkon berib qo'yishdi hozir. Alilov, Mirjalol, Abdumutalov, Samandarjon Mavlonqulov va Ulug'bek Kenjayevlar o'z imkoniyatini kutib o'tirishdi. Jaloliddinov olisdan zarba darvozabon to'pni qo'ldan chiqarib yubordi. Keyingi zarba esa menimcha darvozabonning yuziga. Ha, mana Sidik Fuzi ham uzr so'rayapti. Hamma yoniga kelib, hozir qanday zarbalar bor ekanmi? Mana. Yaqinroqdan ko'rish imkoniga egasiz. Mitrovich qo'lidan to'pni chiqarib yuborganda, Ammo Sidiqov esa o'zini to'xtata olmadi. Ammo Milan Mitrovich to'p oldida Javohir yaqin yuqori burchakni Jaloliddinov yuqorilatib zarba yo'llandi. Bosh bilan urilayotgan gollar O'zbek jamoasi uchun. Endi mana shu oldindagi 4 o'yin bor-ku, Marof aka. Neftchi, Navbahor, Metallurg va Paxtakorga qarshi ekan. Mana stadionda projektorlar hozir yonadi, yonmoqda qaytib umid qilamiz, ammo darvozabonga pas Hamdulla Abdunabiyev, Odilbek Abdumajidov maydon markazidagi Alisher Odilov to'pni saqlab turibdi. Qo'pollik sezoni zararsizlantirdi Sog'diyona futbolchilari va yaxshi imkoniyat ham yuzaga kelishi mumkin. Qahramonov to'pni saqlab turib, o'ng oyoqda kuchli zarbaga ega Javohir to'g'irladi o'ng oyog'iga. O'ngroqda variant bor edi Alisher Salimovga. Ichkariga yerladi. Bas gol! Ajoyib Sog'diyona 2-3 oldinga chiqib oldi. Bu golda yana Javohir Qahramonovning o'rni katta. U qanotga uzatma berdi, keyinchalik esa qanotdan markazga. Daqiqa yodingizda, mana bu epizoddan boshlandi barchasi. Qahramonov katta hajmdagi ishni bajarib berdi. O'ngroqqa ochilgan Salimovga nafaqat uzatmani amalga oshirib berdi, balkim Salimovni o'sha ochilishi uchun ham zamin yaratib berdi. Ikki nafar futbolchini o'zi bilan olib ketdi. Ya'ni Salimovni qo'riqlayotgan himoyachi ham Qahramonov tomon qadamlarni tashlab bo'lgandi. Alisher Salimov esa maromiga yetkazib uzatma amalga oshirib berdi. Samandorjon Mavlonqulov esa o'z nomiga gol yozdirib qo'ymoqda. 3-2. Olimpik tarkibida 2 nafar futbolchi bas undan bunisi ham yomon emas. Jasurbek Jaloliddinov to'p bilan aylandi. Fint ishlatishi mumkin. Yo'q, ortga berdi. Tavakkal qilgani yo'q ichkariga. Pas darvozabon mushti bilan urib uzoqlashtirdi. Olis masofadan yo'llangan zarba esa ona gol. Uch! Olimpik muvozanatni tiklayapti. Do'stlar, nafaqat turning, balki mavsumning eng zo'r o'yinlaridan birini ko'ryapmiz. 6 daqiqa, 6-chi golni ko'ryapmiz. Chindan ham mana qanday rivojlandi hujum, yuqorilatib darvozabon mushti bilan urib uzoqlashtirdi. Keyinchalik esa suskashlikka yo'l qo'yishdi. Mana bu zarbadan so'ng va yo'nalishni o'zgartirayotgan futbolchi 81-chi raqamda maydonga tushgan Asadbek Jo'raboyev. 3-3 do'stlar, 3-3 va bu hali hammasi emas. Endi Sog'diyona oldida ham o'sha vazifa turibdi. Qilishga harakat qilib ko'radi. Endi bu yoqqa bitta gol ko'p narsani hal qilib qo'yishi mumkin. Ikki jamoa ham g'alaba uchun harakat qilyapti. Buni sharhimiz avvalda ham alohida ta'kidlagan o'yin emasligi biroz boshqacharoq.
Adilov zarbaga chog'landi, Alisher zarba yo'llamoqda. Xavfli chiqdi mana bu zarba. Stadionda men aytishim kerakki, ikki jamoa muxlislari ham yetarli do'stlar. Bu tomonda siz ko'rib turgan tribuna bu Jizzaxdan kelgan. Bo'ldi do'stlar, bo'ldi. Tugadi o'yin. Temurbek To'xtasinov hushtakni chaldi va biz